Men aqlimni tanib qolgan chog'imda ko'chamizda yayrab o'ynab yurardik. Mahallada o'rtoqlarim ko'p edi, erta tongdan to kechgacha o'ynardik. Ko'chamizda bir qizcha ham bor edi, u ham bizlar bilan o'ynab yurardi. U qizchaga rayhon terib berardim, anhor bo'ylab uyga kuzatardim. Shunday qilib bolalik ham o'tardi, yoz ham o'tib bizlarni kuz kutardi. Bir quchoq rayhon keltirdim ataylab, ismini so'radim, u dedi Zaynab. Maktabga ham bormoqqa yetdi fursat, Zaynab aytdi menga ham sen yo'l ko'rsat. Chinorlarni tagi bilan yurardik, birga birga har kun borib kelardik. Birinchi kuni borganimdan buyon maktabda ham o'tirardik yonma-yon. Darsda samolyot yasab uchirardim, yozolmasam Zaynabdan ko'chirardim. Mana qarang oradan o'tdi yillar, meni uchun eng yaxshidir bu kunlar. Bu go'zal qiz go'yo oppoq kaptarday, uning qalbi yozilmagan daftarday. Bir sirimni aytmoqqa yetdi fursat, o'rtamizda paydo bo'ldi muhabbat. Faqat o'sha haqda xayol surardim, bir kun ko'rmay qolsam agar o'lardim. Men sevardim, u ham meni sevardi. Sevasanmi desam menga kulardi. Maktabni ham tugatib qo'ydik mana, Majnun tol tagida uchrashdik yana. Yigitlik burchimni o'tab safarga, ertasiga jo'nadim man saharda. Har kunimni o'tkazar edim sanab, meni ko'rmay sog'inar edi Zaynab. Har kuni man unga yozar edim xat, yuragimda jo'sh urardi muhabbat. 2 yilni o'tkazdim man amallab, mani zor intizor kutardi Zaynab. Kelganim zahoti jo'natdim sovchi, onam bilan xolam zo'r ekan ovchi. Hammalarini ko'ndirib kelishdi, karnay surnay bilan to'y ham qilishdi. Visoliga yetdim man sevganimni, aytib beray sizlarga bilganimni. Yaratgandan so'radik bizga farzand, farzand bergin bo'lsin jonimga payvand.